Vaziyat doğrusunda juda ko'p odam so'radi, ko'p provokatsiya qilishga harakat qilgan odamlar bo'ldi. Biz va'damizga ko'ra ma'lum bir zalni band qilib qo'ydik va shomdan keyin bemalol bo'lib Gagarinni o'sha Chilonzordagi haykalni tagiga bordik. Bir soat atrofida tennis o'ynadik va odatdagidek kar kar qilayotgan bir ip rizqi kelolgani yo'q, kelolmasdi ya. Bu kelolmagani uchun o'zini kimligini e'lon qildi. Endi u bilan gaplashish nima? Erkak kishiga or, nomus. Ya'ni hozirgi til bilan aytganda zapadlo. U odamlarni endi qo'l bilan urib bo'lmaydi. Oyoq bilan urni kelsa tepib tashlaymiz, lekin qo'l bilan urishga zapadlo odamlar. Shuning uchun endi ming karillasin, ming turli xil tuhmat bo'htonlarni tarqatsin, mingta xotinni ishtonini ichiga kirib olsin, farqi yo'q. U anavi barakana oldidagi sharmanda xotin bo'ladimi, anavi Buxorodagi ersiragan isqirt xotin bo'ladimi, kampir bo'ladimi, shoh bo'ladimi, kim bo'lsa kelaversin. Birortasiga dalili yo'q, birodarlar. Dalil topolmagani uchun menga qilayotgan harakati provokatsiya bo'lganligini isbotlayapti. Harakat qilyaptiki, shu bilan aralashsam. Ko'rdikki, zapadlo odam, u bilan gaplashish nomus odam. Kimdandir unga bir SMS kelib qolsa, olvorib, mana, deb biz haqimizda postlarni qo'yib yurgan odam. Dalili yo'q. O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha ham dalili yo'q. Ko'cha bo'yicha ko'rdinglar, erkak emas. Endi shariatni qabul qilmaydigan odamlar. Biz Allohga iymon keltirgan odammiz. Har bir narsaning hisobi bor. Pastkashlar bir kun tiz cho'kacak. Butlar ham ko'zidan yosh to'kacak. Kim nima qilsa qilsin bemalol. Bir kuni hammasi hisob berajak. Qochadigan joyi yo'q. Bizi iymonimiz bor. Ular qabrga hisob kitobga balki iymoni yo'qdir. Shuning uchun xohlagan tuhmatini qilyapti. Xohlagan sharmandaligini qilyapti. Unga bordim, bunga bordim, Buxoroga bordim, Farg'onaga bordim. Abrorga kel. Abrorga kel. Abrorga kel olgani yo'q. Nimaga? Kelsa dalili yo'q. Dalili yo'q, provokatsiya qilyapti. Xotinlarga, ya'ni xotinlar deganda biroz kamsitib gapirishdan o'zimni sal tortamanda. Xotinlarning ichida ham mujik xotinlar ko'p. Lekin buni atrofida bunga har provokatsiyani qilayotganlar ya'ni erisiragan xotinlar. Bu nima degani? Ya'ni ersirash biroz qo'polroq gapdirdi. Hayvon xotinlar. Ularni atrofidagilar normal odamlar emas. Bu gapimga javob beraman, shuning uchun gapiryapman. Endi bular aytganimizdek va'da qilgan joyiga kelolmadi. Uni yozib yurgan, menga qilayotgan tuhmatlari hammasi hisob kitobi bor, uni o'rni keladi. Lekin men bu K bilan gaplashishlikdan nomus qilaman endi. Aqli raso odamlarga isbotlab qo'ydik. Maydonda bir soatga yaqin tennis o'ynadim o'sha yerda. Zalga kirdim. Zalda menga ringga bo'shatib qo'yishgan edi. Kutdik. Kela olgani yo'q. Endi ming xil bahona qilishi mumkin. Ana endiydi, mana endiydi qilib. Yo'q. Biz endi uni kimligini o'zi isbotlaganini ko'rdik. Boshqa ishi yo'qki ularni. Boshqa nimasi bor? Yo'qotadigan nimasi bor ularni? Hech narsasi yo'q. Va mana shu hech narsasi yo'qligidan alam qiladigan odamlar. Battar bo'lsin. Shuning uchun u masalani eshitganda ko'pchilik bu anaqada internetda, boshqa joylarda boramiz, boramiz qildi. Shuning uchun bormanglar dedim. Nimaga provokatsiya? Ko'p odam yig'ilsa, bular mana abror odam to'playapti deyish uchun o'yin o'ynayotgandi. Lekin o'yinlarni nima qildik? Buzdik. Zotan xalq biz xohlaymizmi, yo'qmi bizni yaxshi ko'radi. Alhamdulillah xalqimiz bizni yaxshi ko'radi. Borib tennis o'ynadik, o'sha yerda 50 ta 60 ta odam bo'lib ketdi. Tennis o'ynadik, hamma kelib tennis o'ynayapti, rasm tushyapti biz bilan. Va alhamdulillah hammasi joyiga tushdi va kim ekanligi ma'lum. Endi kelib turli xil provokatsiya qilishi mumkin. Bundan keyin bu provokatsiyalariga hech qachon uchmaymiz. Maqsadi shu. Bu yetimcha bu. Yonida bitta
bunga o'xshagan bir haromi yurganida qamalib ketdi. Endi bu haromi o'ziga qolib ketgan. Yetimchi haromi. Uni sassiq Jakuy tezakka aylanib qolgan Jakuyga e'tibor bermaymiz. Bugun Jakuy tezakka aylanib qoldi. Yo'q. Yo'q kutdik biz. Xo'p, shuning uchun do'stlar endi ko'p savol bo'lgan uchun aytib qo'ydim. O'yin tugadi. Bundan keyin o'zimizni ishimizda davom etamiz. Tuhmat qilmoqchi bo'lganlar, shantaj qilmoqchi bo'lganlar, bizga bo'xton uyushtirmoqchi bo'lganlar, hasad qilmoqchi bo'lganlar, to'dalanib kellaring. Xohlagan ishingni qillaring, qo'llaringdan nima bo'lsa o'rtaga to'klaring. Barchanga nima qilganmiz? Ummat o'laroq tupurib qo'yganmiz. Chunki 1400 yildan beri bu ummatga qilinayotgan tuhmatlar ma'lum o'zi. U tuhmatlarga bu ummat cevabını verip kiriyaptı. İnşallah birrar tasının küçüğü yetmeydi. Hop.